Hurmatli obunachilar, Uzundavodan 6 sotixli kottejimiz chiqibdi. Oldi fasadlari. O'tgan safar orqa tarafdan yerni qo'yuvdi 220 millionga. Bir kunga sotilib ketuvdi. Juda ishqibozi ko'p Uzundavoga. Xo'p, mana endi mana kottejimiz tayyor kottej. To'g'richa стяжка lar qilib borilgan. Keyinchalik qurilish qilib boraman desangiz ham, mana to'proqlarni ham olib kelib qo'ygan ekanlar, bundan qurilish qilaman degan ekanlar. To'g'ridan qurilish qilib borsangiz bo'ladi. Ichlari remontsiz. Bismillah. Легкий ko'rsatib o'tib ketamiz. Proyektlari hammasi bir xil. Endi o'ziga moslashtirib bitta remont qilib olasizlar. Zallar qo'shib olinmagan ekan, balkonda отдельный turibdi. Xo'p. Oshxonamiz. Balkonga chiqayotgan eshik romlari ham bor ekan. Sanuzel. Katta spalni. Родительский spalni. И hojatxona. Esa kottejimiz 6 sotiga joylashgan. Свет, gaz, suvlar hammasi o'tib kelgan. Narxiga kelayotgan bo'lsak, 650 million startli so'ralyapti. Egalar nomerini taylab ketamiz. Bemalol savdo qilib olsanglar bo'ladi. Real notga real qilib beradi, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqarasizlar.